Mana assalomu alaykum kuzatuvchilar. Bugun biz o'sha Sirdaryo viloyati Sirdaryo tumanida hozir vaqtinchalik saqlanib turgan fermaga keldik. Asosiy fermasi qurilyapti. Bu o'sha Ukrainadan kelgan qizil gashtin zotli bo'lish kerak, o'shalarning bolalari. Mollar sog'ish apparatida sog'radi. Hozircha bitta mashina kelgan. 30 ta mol. Mana bu yerda uje mana tug'ib sog'rayotgan molda. Qani oyoq. Mollar erta kelib qolgan, sharoitli mana endi qilinmoqda. Yangi firma tayyor bo'lsa, mollar o'sha yerga o'tkaziladi. Bu o'sha Sovet davrida eski o'sha agrotexnika garaj bo'lgan. Hozircha shu yerda saqlanadi. Hurmatli fermerlar, sizlarda ham oliy toifali mutaxassislardan konsultatsiyalar kerak bo'lsa, quyidagi telefon orqali shartlarini bilib olsangizlar bo'ladi. E'tibor bering, bu xizmat faqat mol boshi ko'p fermalar uchun.